tillər qatarda sabahlar. Dünyada türk tillər arasında özbek dilini ifadə imkaniyyətləri, leksik barlikləri nöqteyi nəzərdə həm əncə yuxarı dərəcədə yekərliğini itiraf etiş mümkün. Bədii əsər cazibəsini aşırışda ana dilimiz əsasi vasitədir. Ana dili millətin ruhu, ar namusu, mənəvi qiyaməti, arzu ümidlərinin nəminəsidir. Ana dili, sən millətin mülksən, çırayısən, körksən, fil ətvarı ruhunu əks etdirgən gözgürsən, danışmən, dana dilim, əsr durdana dilim. Davlat tili ilm madaniyat tili. Buyuk merosimizni avlodlarga yetkazib beruvchi vositadir. Dunyo tillari tizimida o'zbek tilining o'rni beqiyosdir. Chunonchi bu yil Birlashgan Millatlar Tashkilotining 75-chi sessiyasida yuksak minbardan ilk bora o'zbek tilida nutq yangradi. Globallashuv jarayonida milliy til sofligini ta'minlash eng ustuvor masaladir. Davlat tili birligimiz va borligimiz ramzidir. Zero til yashasa, millat yashaydi. Til umr bo'yi o'rganiladigan, sayqal bergan sari ochilib yashaydigan san'at turdonasidir. Mamlakatimizda bugungi kunda ta'lim tizimida o'zbek tilini o'qitish samarali yo'lga qo'yilgan. Bu borada yangi o'quv adabiyotlari, darsliklar nashr qilinmoqda. Davlat va jamiyat taraqqiyotida o'zbek tilini nufuzini oshirish uchun barchamiz mas'ulmiz. Onam bedor senda aytdi nolasin. Durday terdi orzularim shodasin. O'z tili bor, mag'rur o'zbek bolasin. Ona tilim, o'zbek tilim, jon tilim.